Juan Carlos Anetti Latin Amerika adabiyotining yirik vakili. Yangi davr nasrini boshlab bergan. Bu qit'a adabiyotiga nasriy psixologik uslub olib kirgan va aynan shu uslubi bilan dunyo adabiyotida o'zining mustahkam o'rniga ega bo'lgan buyuk yozuvchi. Bu adib o'tgan asrning 70-yillarigacha oddiy kitobxonlar, hatto adabiyotshunoslar uchun ham notanish siymo edi. Adabiyotga Lotin Amerikasining badiiy vulqonlari atamasini olib kirgan, adabiy dunyoni shov-shuvlarga to'ldirib, o'zlariga mahliyo qilgan ba'zilari, Nobel mukofotiga sazovor bo'lgan 60-yillar avlodi uning xizmatlarini Borges nomi bilan bir qatorda qo'yib, Yangi qit'aning yangi romanchiligi aynan shu adibning Opqon asari bilan boshlanganini e'tirof etishganda ham Juan Carlos Onetti dunyo uchun e'tibordan chetdagi adib bo'lib qolaverdi. Uning asarlarisiz yangi avlodning boshqa adiblari paydo bo'lmasdi. U birinchi edi. Birinchi bo'lib to'siqni bosib o'tdi. Cortázar García Márquez'ning o'zi ham uning asarlaridan o'sib chiqdi. Juan Rulfo. Onetti hali adabiyot tan olgani yo'q. Ammo bizga berilayotgan mukofotlarga eng avvalo u munosib edi. Yangi davr adabiyoti uning nomi bilan boshlanadi. Vargas Llosa. Onetti faqat buyuk yozuvchigina emas. U buyuk islohotchi va buyuk samimiyat sohibidir. Augusto Rao Bastos. Uning asarlari biz ijod qilayotgan binoning poydevoridir. Carlos Fuentes. Hali Camus asarlari va falsafasi bilan tanish bo'lmasdan turib, Amerika adabiyotiga eksistensialistik qarash va konsepsiyalarni olib kirgan. 20-asr adabiyotida inson qalbi va og'riqlarining mukammal kuychisi nomini olgan Juan Carlos Onetti 1909-yilda Urugvayda ziyoli xonadonda dunyoga keladi. Adibning bolaligi haqida kam ma'lumotlar saqlanib qolgan. Onettining o'zi ham bolaligi va oilasi haqida ko'p gapirishni istamasdi. Oilani u har bir kishining o'ziga tegishli sirli daxlsiz qo'rg'oni deb ta'riflagan. Xotiralarida u o'zining yozuvchi bo'lishiga Knut Gamsunning asarlari bilan birga Fantomasning sarguzashtlari nomli asar kuchli ta'sir qilganini, aynan shular ta'sirida Cervantesning barcha asarlarini o'qib chiqqanini, bu orqali Cervantes uni dunyo adabiyotiga boshlab kelganini ta'kidlaydi. Adib 13-14 yoshida Gamsunga taqlid qilib hikoyalar yozgan. Ammo bu hikoyalar shunchaki mashqlar edi. Uning ota-onasi ham o'qimishli va ma'rifatli kishilar bo'lgan. Biroq bu oila zimmasiga mashaqqatli hayot yo'lini bosib o'tish qismati yozilgandi. U yoshligidan o'z kunini o'zi ko'rishga majbur bo'ladi. O'smirligidayoq ofitsiant, chipta sotuvchi, qorovul va tibbiy uskunalar ishlab chiqaradigan korxonada ishchi bo'lib ishlaydi. Uning bolalik yillari og'ir va mashaqqatli mehnat ichida kechgan bo'lsa-da, adib hayotining eng beg'ubor damlari aynan shu davr ekanini qayta-qayta eslaydi. Uning asarlari qahramonlari ham hayot uqubatlaridan charchagan paytlari bolaligini eslab, go'yo ana shu davrdan kuch-quvvat olgandek bo'lishadi. Bolalik davri adib uchun mo'jiza va sehrga to'la beg'ubor yillar bo'lib qoladi. Bu uning asarlarida ham aks etadi. Deyarli barcha asarlarida kattalar dunyosi bolalik, o'smirlik dunyosiga, ya'ni beg'uborlikka qarama-qarshi qo'yiladi. Kattalar dunyosini hayotning aynigan, o'zanidan adashgan davr sifatida talqin etadi. Ilgari bo'lib bo'lib yashagan vatanining bir hovuch tuprog'i yoki goh-gohida u o'lkadan abadiy surgun qilingan kishilar olib keladigan qadrdon. Bolalik ko'chalarining suratlari, har xil yodgorliklari, jo'shqin va ehtirosli qo'shiqlari o'rniga men unga sabr-u qanoat, qalbiga taskin,
ertangi kuniga adabiyotshunoslar gohida roman sifatida talqin etishadigan ilk yirik asari Opqon bor yo'g'i 500 nusxada bosilib chiqdi. Opqon Onetti ijodida qolaversa butun Lotin Amerika adabiyotida yangi nasr namunasi edi. Bu asarda oldingi hikoyalarda miltillab ko'ringan, hali o'z qiyofasi va mazmunini topmagan orzumand odam obrazi to'liq bo'y ko'rsatgan. Mavjud voqelik bilan o'zining xayollari hamda amalga oshmagan orzular to'qnashuvi Opqonga kelib endi tipik tus oladi. Qahramon bitta kishining emas, butun boshli avlodning jamiyat yakkalab tashlagan, chetga surgan yoki yolg'on, aldov, xiyonat va ikki yuzlamachilikka qarshi isyon sifatida o'zini chetga olgan, o'zini xayol Opqoniga tashlagan 30-yinchi yillarning ziyoli qatlamini timsollashtiradi. Bu qahramon o'zini o'rab turgan, byurokratlashgan, soxtalashgan, tabiiy va asl qiyofasini boy bergan muhitga qarshi o'zining harakatsizligi va hayot haqidagi orzulari bilan isyon qiladi. Xayol va hayot to'qnashuvi inson botini va voqelik o'rtasidagi ziddiyatga aylanadi. Ana shu ziddiyat natijasida adibning badiiy konsepsiyasi shakllanadi. Adabiyotshunoslar bu asarni Onetti ijodining markaziy asari deya e'tirof etishadi. Uning qolgan barcha asarlari ana shu qissa, uning ichidagi mavzulardir. Hatto shu asarda olib kirilgan rad qilingan sevgi va ideal mahbuba, orzumand odam, o'z hayotidan qoniqmaslik, muhitga yotlashuv, shuningdek hayot sinovlari oldidagi mag'lubiyat, azaliy an'analardan uzoqlashish va begonalashish, shaxsning yolg'izligi kabi majozlar ana shu asarda o'zining dastlabki chizgilarini namoyon qiladi. Va asar qahramoni xayollar va orzular chohida tushib qolgan Eladio Linasero adibning keyingi qahramonlariga xos bo'lgan barcha hislar, fazilat, faolat, ruhiy kechinmalarni o'zida mujassam etadi. Eladio Linasero Dostoyevskiyning Xilvatdagi odam qissasi qahramonining Lotin Amerikacha talqinidir. Eladio ham Xilvatda xayol va orzular Opqonida turib, o'zini va hayotini tahlil qiladi. U bu qit'a adabiyotida birinchi bo'lib o'zining yolg'izligini, muhitdan begonalashishi hamda yolg'izlikka mahkumligining sabablarini chuqur va men tili bilan tahlil qilgan obrazdir. O'zining asl qiyofasidan tobora uzoqlashib, soxtalik, yolg'on, mexanik turmush tarziga o'rganib borayotgan, o'zligidan uzoqlashayotgan muhitdan qochgan, tashqaridan izlaganini o'z xayollaridan topgan Linasero o'zidan qochib, o'ziga berkinadi. Boshqacha aytganda, o'zining mavjudligini real voqelikda isbotlab bera olmaydi. Oqibatda u o'z izlaganini xayol va orzularda izlashga tushadi. Xayoliy rejalar, orzular olami reallikka muqobil voqelik sifatida bo'y ko'rsatadi. Kamyudan ancha yillar oldin Onetti ushbu asari orqali o'zining mavjudligini ijod va xayol bilan isbotlashga uringan. Voqelik mustabidligini orzular va ijod bilan yengishga kirishgan yangi obrazni yaratgan edi. Onetti qissa qahramoni tilida o'zining adabiy uslubini shunday izohlaydi. Boshingdan kechgan yoki guvohi bo'lgan voqealar haqida emas, bir ko'ngil tarixi haqida yozsang. Onettining qahramonlari voqelik qahramonlari emas, balki ko'ngil tarixining qahramonlari. Orzu, xayol olamining odamlaridir. Shu sababli ham ularning deyarli hammasi o'zlarining ko'ngillariga yashiringan qandaydir sir va dardning mahkumlaridir. Inson baxt va saodat orzumandi. U hayotdan o'z ko'ngliga munosib maslak va zavq izlaydi. Oldida turgan barcha qiyinchiliklarni, mashaqqatlarni, dardu g'amlarni, hasratni, yo'qotish va baxtsizliklarni yengib, o'zi orzu qilgan saodatga erishishni istaydi. Ya'ni, Onetti ta'biri bilan aytganda, inson o'z qismatiga qarshi kurashga chog'lanadi. Qismatni o'ziniki qilishni, bo'ysundirishni, butun insoniyat bilan do'st bo'lishni, uyg'un yashashni xohlaydi, ammo oxir-oqibat baribir yengiladi, mag'lubiyatga uchraydi. U muhit bilan ko'ngil uyg'unligini topolmaydi. Umidlari so'nadi. Shunda u o'zini yolg'izlikka mahkum etgan muhit voqelikdan qochib, o'z botiniga yashirinadi. U
Bu botinda voqelikka qarama-qarshi voqelik yaratadi. Bu voqelik xuddi qissa qahramoni Eladio Linaseroning opqondagi olamiga o'xshaydi. U baribir o'zi istagan olamni yaratadi. Shu bilan u o'zining mavjudligini isbotlaydi. Bu asar o'z davrida o'quvchisini topolmadi. Uzoq yillar boshqa nashr ham etilmadi. Ammo o'sha 500 nusxani o'qigan kam sonli o'quvchilar orasidan keyinchalik Lotin Amerikasining ulug' yozuvchilari yetishib chiqdi. Juan Carlos Onetti asarlari oddiy va aksariyat baxtsiz odamlar haqida. Ammo ana shu oddiy odamlar qalbi shunday ustalik bilan ochiladiki, siz bu qahramonlar kechinmalaridagi go'zal tuyg'ularning betakror jilosi va nolasiga guvoh. Ularning dardu g'amiga sherik bo'lasiz. Eng muhim, nasrning haqiqiy san'at ekanini his qilib turasiz. Bu adibning deyarli barcha qahramonlari o'zlarining samarasiz va ma'nosiz o'tgan hayotlaridan norozi kishilar. Ular o'z hayotlari va yashashdan ma'no topish uchun o'zlarining charchoqqa to'la xorg'in tanlarini tashlab, orzu-xayollar dunyosiga, to'g'rirog'i real voqelikka zid tarzda yaratilgan inson xayolining havoyi olamiga g'arq bo'lishadi. Onetti qahramonlari o'z hayotlarini tahlil qilarkan bu dunyodan qochib, ana shu orzular, xayollar dunyosiga o'tib olishadi. Aynan shuning uchun ham Lotin Amerika adabiyotida Onettini orzular yozuvchisi, inson qalbi va andofi kuychisi deb atashadi. Mana endi har shanba oqshomi kechasimi yoki tush paytimi, havo ochiqmi yoki Kirstenning gezarib ketgan yuziday ser bulutmi, yomg'irlimi, baribir ular portga qarab yo'l olishardi va kema jo'nagunga qadar turli shakldagi jomadonlar ko'targan, issiq paltolar kiygan, qo'llarida gul va ko'z yoshlardan nam bo'lgan ro'molchalar tutgan odamlar orasida bir ko'rinib, bir ko'rinmay xiyobon ichida sayr qilib yurishardi. Yurakni orziqtiradigan sirena qiyqirig'idan so'ng kema sekin jo'nab keta boshlardi. Toki tinkalari qurib, qoldan toyib qolgunlaricha ular qimirlashga ham qo'rqib, toshdek qotib turishar va har biri o'z-o'zicha chuqur va sirli xayollarga g'arq bo'lgan kuyi ayni daqiqada o'zlari ham bilmagan holda ikkalasi ham bir paytda qalblarini allaqachon o'ziniki qilib ulgurgan va endi bir umr ularni o'z changalida olib yuradigan vatan sog'inchi va yolg'izlikning beshafqat panjalari haqida o'ylashib, bir-birining yelkalaridan mahkam quchgancha ketayotgan kema izidan jimgina qarab turishardi. Bir 1950-yilda yozilgan qisqa hayot romandan boshlab uning asarlarida to'qima Santa Maria shahri paydo bo'ldi. Shu davrdan so'nggi barcha asarlardagi voqealar asosan ana shu shaharda sodir bo'lardi. Adib asarlarda bu shahar paydo bo'lishining ilk bosqichlaridan boshlab Lotin Amerikasi timsoliga aylangan taraqqiy etgan shahar darajasiga qadar bo'lgan davr tarixini qahramonlari hayoti orqali ochib beradi. Santa Maria Onetti ijodida hayot uqubatlari xoritgan qahramonlarni olib borib yashiradigan makon vazifasini o'taydi. Uning qahramonlarining deyarli barchasi hayotdan u yoki bu jihatdan jabrsizdan ko'rgan, ezilgan, ko'ngli toptalgan, izlaganini topolmagan, yolg'izlikka mahkum etilgan, tushkunlikka tushgan, umidi so'ngan qahramonlar. Ular xayoliy shaharda kezinishar ekan, go'yo o'z orzulari olamida yurgandek bo'lishadi. Ularning hayotda ushalmagan orzu niyatlarini adib shaharda ro'yobga chiqaradi va ularni bu real makon va real voqelikka qarama-qarshi qurilgan shaharda bir nafas bo'lsa-da baxt va xayol bilan, o'zlari va botini bilan qoldiradi. Ana shu lahzalar ularning eng baxtli va shirin damlariga aylanadi. Qisqa hayot romanidan so'nggi barcha asarlari qahramonlari hayoti o'z qit'asining va Lotin Amerikasi ziyolilari orzu qilgan ideal hayot va jamiyatning
adabiy timsoli bo'lgan shahar bilan bevosita bog'liq. Bu shaharda taqdirlar to'qnashadi, ajraladi. Bu yerda muhabbat va nafrat yuzma-yuz keladi. Odamlar bir-birini inkor qiladi, bir-birini sevadi, bir-biridan ajraladi. Adib o'zi sevgan va hamdard bo'lgan barcha qahramonlarning ko'nglini, dardini, orzularini, ko'ngil sirlari va mayllarini shu shaharga yashiradi. Shu shaharda ularni baxtiyor yoki bebaxt qiladi. Adib yaratgan makonida o'zi orzu qilgan tuyg'ular, hislar, munosabatlar, iqrorlar va izhorlar, kechinmalar, samimiyat va beg'uborlik ichida yashaydi. Shahar orqali u umid degan tuyg'uni qahramonlari va o'zining ko'nglida asrab qoladi. 1966-yilgacha Venetsiya La Plata hududidan nariga chiqmadi. Tabiiyki, uning asarlari ham undan nariga tarqalmadi. Bu tor hududda ham uni keng o'quvchilar ommasi bilmasdi. Birinchi nashrdan so'ng uning asarlari unut asarlarga aylanadi. Uning Obqon asari 26, Egasiz yer 24, Faqat shu kecha 23, Qisqa hayot 18 yildan so'nggina chop etiladi. Uzoq yillar adabiy tanqidchilik Onetina Faulkner asarlarining taqlidchisi sifatida ayblab keldi. Ammo 60-yillarda dunyo adabiyotiga o'ziga xos ovoz bilan kirib kelgan Cortázar, Gabriel Márquez, Vargas Llosa, Carlos Fuentes, Ernesto Sabatolar bu adib asarlardan ilhomlanib, ulardan kuch olib, o'z ijod yo'lini tanlashganini e'tirof etishgach, unga bo'lgan munosabat o'zgardi. U qaytadan o'qila boshlandi va qayta kashf etildi. Shundan so'nggina Onetti munosib tarzda e'tirof eta boshlashdi. 1980-yilda unga xorij adiblaridan birinchilardan bo'lib Cervantes mukofoti berildi. Ayni shu yili uning nomzodi Nobel mukofotiga qo'yildi. Adib oxir-oqibat odamlar ko'nglini tahlil qilishdan, ularning g'ussaga to'la qismatlarini Santa Maria shahriga olib kelishdan, bu shaharda ularning botirlarini tadqiq qilishdan charchaydi. 1979-yilda yaratilgan so'nggi romani Shamolning hikmatiga quloq tutamiz asarida tasavvuridagi Santa Maria shahrini adib vayron qiladi. Shu bilan u o'zining adabiy xizmatini yakunlaydi va bu shaharda yashashga boshqa hech kimga izn bermaydi. Bu shahar jannatning bir timsoli sifatida adib tasavvurida yaratilgandi. Oxir-oqibat adib jannatni yer yuzida yaratishning imkoni yo'q ekanini anglaydi va bu shaharga yashirgan barcha taqdirlar bilan qo'shib shaharni ham yo'q qiladi. Santa Maria xuddi g'oyib bo'lgan Atlantida kabi adabiy dunyodan g'oyib bo'ladi. Yilda davlat to'ntarishi yuz beradi va Urugvay hukumatini yarim xunta guruh egalladi. Mamlakatda keng miqyosda sudsiz, tergovsiz qamashlar boshlanadi. Yangi hukumat siyosatini qo'llamagani va erkin fikr bildirgani uchun 65 yoshli Onetti ruhiy kasallar shifoxonasiga olib ketishadi. Jamoatchilikning noroziligidan so'ng uni Urugvay hududidan surgun qilishadi. Onetti 1974-yilda Ispaniyaga kelib joylashadi va umrining oxirigacha shu yerda yashab qoladi. Adib Madridda 1994-yilda vafot etadi. Onettining Obqon, Egasiz yer, Vet, Murda yig'uvchi, Qisqa hayot kabi romanlari hamda novellalari jahon adabiyotining o'ziga xos uslubda yozilgan durdonalari bo'lib qoldi.